Yodlangan Qur'on suralarini sababsiz unutish mumkinmi? Yodlangan Qur'on suralarini sababsiz unutish mutlaqo mumkin emas. Yodlagan suralarni doim takrorlab, unutmasdan yurish lozim va buddur. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam, Imom Tirmiziy va Imom Abu Davudlar mashhur sahobiy Anas radıyallahu anhu'dan qilgan rivoyatda marhamat qilib aytadilarki, qad uridat alayya zunubu ummati falam ara zamban a'zama min suratin min al-Qur'ani aw ayatin utiyaha rajulun thumma nasiyaha. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, menga ummatimning gunohlari namoyish qilindi. O'shular ichidan bir odam Qur'ondan bir sura yoki oyatni yod olgandan keyin unutib yuborishidek katta gunohni ko'rmadim, deydilar. Shuning uchun bu gunohga qolmaslik niyatida yodlagan sura va oyatlarni doimiy ravishda takrorlab, unutmasdan yurishga harakat qilish lozim. Lekin bu gap, bu hadis, bu dalil bahona bo'lib Qur'on yodlamaslik kerak degan tushunchaga bormaslik kerak. Ba'zi bir kishilar shunga o'xshash gaplarni o'zlariga noto'g'ri tarzda hujjat qilib olishib, Qur'on yodlagandan keyin unutib yuborsa gunoh bo'lar ekan, shuning uchun yodlamay yuribman degan yoki yodlamayman degan gaplarni aytishadi. Bu mutlaqo durust emas, to'g'ri emas. Chunki Qur'onning o'zida va boshqa ko'pgina hadislarda har bir mu'min musulmon Qur'on yodlashi zarur ekanligi aytilgan va Qur'on yodlashda qiynalgani uchun savob bo'lishi, har bir harfni o'qiganda savob bo'lishi qayta-qayta takrorlangan. Har bir mu'min, har bir musulmon kim bo'lishidan qat'iy nazar Qur'oni Karimdan o'zining namoziga yetarlik suralarni yod olmog'i farzu ayndir. Bu narsani qilmagan odam gunohkor bo'ladir. Ana undan keyin qancha yodlasa, shuncha savob bo'laveradi. Buni harakatida bo'lish kerak va unutmaslikni ham tadbir chorasini ko'rmoq lozim bo'ladi.